Homiladorlar va qorni ochlar ko'rmasin. Bugun 10 xil desertni tatib ko'ramiz. Madinani eng yaxshi ko'rgan videosi bo'lsa kerak bugun. Yeb ko'rsam boshda. Art desert chiqir qilish kerak. Chiqir. Chiqirdadi. Mangoni ta'mi bilinadi. Judayam shirin emas, kam ham emas. 10dan 5 qo'yaman. Man 10dan 7 qo'yaman. Фисташка. Bu ham qisirdadi. Да, bu дубайский shokoladni ta'mi keladi, judayam zo'r. Man bunga 10dan 7 baho berardim, chunki ichidagi kataifida Паста фисташковая. A, kataifi emasmi? Baribir ham 7. Man 10dan 10 qo'yaman. Keyingisi клубника. O, клубника, клубника biz yaxshi ko'ramiz. 10dan 5. Yomon emas. 10dan 7. Голубика. Hali начинка siga kelmadik. Начинка si uzoqda ekan. Голубика 10. Голубика menga juda ham yoqdi. Hamma narsa me'yorida. Shakari, ta'mi 10. 10dan 3. Печенька ni ta'mi kelyapti, голубика ni ta'mini sezmadim. Bizani вкус imiz shu daraja farq qiladi. Madina uchun 3, men uchun 10. Bu nima? Marakuya, mana shu marakuyani rosa xohlagandim. Oy, ovozi zo'r. Сразу начинка si ko'rindi. 10dan 10. Bu реально birga bir marakuya. 10dan 10.